Maktabga o'quvchi qabul qilish tartibi qanday? Maktab yoshidagi bolalarni umumiy o'rta ta'limga qamrab olish tuman hokimliklarining qarori bilan umumta'lim muassasalariga biriktirilgan hududlar doirasida umumta'lim muassasasi pedagog xodimlari tomonidan bolalarni birma-bir ro'yxatga olish orqali amalga oshiriladi. Umumta'lim muassasasi rahbariyati mazkur muassasaga biriktirilgan hududdagi maktab yoshidagi bolalarni o'z vaqtida umumta'lim muassasasiga o'qishga jalb qilish uchun mas'ul hisoblanadi. Umumta'lim muassasalarining 1-sinfiga 6-7 yoshli bolalar tibbiy xulosaga muvofiq qabul qilinadi. Tegishli yilning 31 avgustiga qadar 6,5 yoshga to'lmagan, 1-sinfda o'qish istagini bildirgan bolalarning ota-onalari bilan umumta'lim muassasasining pedagog xodimlari va psixologiya tomonidan bolani maktabga o'qishga jismonan va ruhan tayyorlash bo'yicha tushuntirish ishlari olib boriladi. Bolalarni umumta'lim muassasasining 1-sinfiga qabul qilish uchun ularning ota-onalari tomonidan quyidagi hujjatlar topshiriladi. Ota-onalar tomonidan umumta'lim muassasasi direktori nomiga ariza. Ota-onalarning fuqarolik pasporti nusxasi. Bolaning tug'ilganlik haqidagi guvohnoma nusxasi. Bolaning sog'lig'i to'g'risida tibbiy ma'lumotnoma. Bolaning 3,5 va 4,5 santimetr hajmidagi 4 dona rangli fotosurati. Bolalar umumta'lim muassasasining 1-sinfiga tayyorgarlik darajasidan qat'iy nazar tanlovsiz qabul qilinadi.